12 razmerdagi qolar balonlarimiz yappa yangi, to'rttasi bir xil. Tayrovkasi bor ekan. Shumgasi yo'q mashinamizni. Probeglari 170 ham ko'rsa bor. Rad bermaysiz mashinasini. Xullas bugun yo'q ekan, rad beraman degan boshlaysa, berar ekan 5000 o'rta pastda xudo xolasi telefon qilinadi. 2 oygachami? Qolgan 2 oy ichida uzvorish kerak ekanda. Yaxshi, birodlar, variantga 5000 o'rta berar ekan faqat 2 oyga. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 91 608. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga anaqangi mega gener, undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz: metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga, to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. 6 oy uzoq. Uzoq akaxonlar 6 oygacha 5000 dollar bilan variantga chiqarib beraman deyapti. Ishtiriga qancha bu? 9000 kamroq. 9000 dollar kamroq. Qancha qilishdi bugun bozor? Xolasa eng oz, eng arzonga variant chiqadigan mashina bo'lyapti. 3000 dollardan namasikka avtomashinamiz bu akamizdan. Xo'sh, amaki, 6 oydan 1 yilgacha kelishilaveradi 3000 dollar bilan-a? 6 oydan 1 yilgacha kelishilaveradi. Mashina berishim kerak. Ha, uning qarzi bor ekan. Tushunarlik. Telefon nomeri aytib qo'ying aka bunga. 97lik. 873. 873. 210. 10. Brat, buni bugun chitiraga so'ragani bo'ldim, naqdiga. Yo'q, endi. Endi Qur'on o'qishda aslo qiynalmaysiz. Inna a'taynakal kawsar. Ushbu kitobimiz Qur'oni Karimni o'qishga qiynalganlar uchun kiril alifbosida juda ham qulay tarzda yozilgan. Kitobimizda muallimi soni, Qur'oni Karim tafsir tarjimasi hamda arabcha o'qilishlar varianti ham berilgan. Ayni shu Qur'on kitoblarimizdan foydalangan holatda yaqinlaringiz hamda ota-onangiz uchun 2 kishilik va 1 kishilik naborlarimizni yetkazib berishni yo'lga qo'yganmiz. Ushbu naborlarimiz ichida Qur'oni Karim kirilcha arabchasi, taksimida joy namozlari, tasbih, mushkammal, zamzam suvlari va qo'shimcha mahsulotlari berilgan. Buyurtma berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Eng asosiysi, ushbu sovg'alarimizni O'zbekiston, Rossiya, Qirg'iziston bo'lab yetkazib beramiz. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattaroq do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vodovoz desangiz vodovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desangiz do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotka qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinam do'stlar nalichida bor, albatta murojaat qilinglar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ye, mashina olmasak bo'lmaydi, ey. Egasi kim ekan? Aga bu kalonkani? Aga qo'shib qo'yaman buni. Kalonkasi udarlardan bor ekan bugun, aka. Xo'sh. Aka, assalomu alaykum va rahmatulloh barakatuh hurmatli obunachilar. Zo'r bozor 2 hamda Mahmudjon kanal rabbi bratlari, oila a'zolari. Akalar, videomiz qaysi kanaldan chiqsa ham like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna qo'yasizlar, aka xonlar. Sizlar bilan bugun Andijon avtomashina bozoridamiz. Qayerdamiz? Adir to'g'risi akaxonlar. Damaslar qatorida polni mana Andijonda damaslarni polni syomkalarini qilyapmiz akaxonlar. Like bosib qo'yasizlar, bitta videolarimizni boshlab yubordik. Xo'sh, aka, yil nechi buni? 21 aka. 21. Qayerdagi mashina? Yangi bozor. Yangi bozordagi Andijon shahrida akaxonlar. 21 yilda ishlab chiqarilgan kraskamiz. Toza. Toza. Rangi oq. Aka, menda nimadir ko'ryapman deb bukulangan. Akalar, mashinadan riftopkasi bor ekan. Mashina ekan, ha? Qayerda? Tozaga chiqadi. Ha, mana akalar, mashinalarda bor ekan. Xo'sh, tortilsa chiqamu? Tozaga chiqadi. Tozaga chiqadi. Xo'sh. U nimani so'ray aka, bundan vajanglatdingiz boshida videoda boshida kalongalarda gumbillatib, tayrovkasi bor ekan. Shunga yo'q. Oldida ham shunga yo'q. Xo'sh, salon qismi, probegimiz qancha aka bunda? 95 ming. 95 ming qoraytir, mana akalar ko'zlar tortib qo'yishibdi. Kalonka qayerda? Tagidami? Orqada kalongasi bor, ustitiri, mana sizning ham tagidami? Mana akalar ko'rinishlari pastdan. Xo'sh, bratlar, ey, kalonkani olmasak bo'lmaydi, ana bo'lmasam. Bratlar, mana ko'rib ko'rasizlar. Rasa maladoylar minadigan mashina ekanda, aka. 33 turgan mashina. Akalar, rasa maladoylar buni mana chotki qilib yuradigan mashina ekan. 95 ming probegida aytib o'tdim. Xo'sh, zadniy vid kamera bormi? Zadniy vid kamera bor ekan. Ularga oldiga ham kamerasi bor ekan. Oldiga kamera bor ekan, aka, ularga.
aparatlar oldorqa kameramiz bor oladi. Xo'sh, tayinrovkani aytib o'tdim. Kolonkani bitta ko'rsatib beraylik, endi gapni isbot bilan aka, ochilmaydimi? Agalar orqa tomonda yon bosh ko'rinishlari. Yangi bozorda mashinasi mana akalar kolonkasini ko'rsatib o'tdim. Aka, kolonkani o'zi qanchaga tushdi sizlarga? Kolonka magnitofon usulitr 200 dollarga tushgan. Polni 200 dollarga tushgan. Usulitr o'y pastligim aka. Akalar usulitrda monosiliniya tagiga qo'yishgan ekan. Xo'sh, 200 dollarga tushgan polni aka. Ana bo'lmasa biratlar. 70 dollarlik. Tayyor, video registratsiya 70 dollarlik. Original ekan bo'laman, temboli. Xo'sh, narxi qancha aka endi buni? 9200 dollar kam ko'sti bor. Qilishdi buni bugun bozor? Yo'q, endi sekin. Endi qilishdi. Akalar endi bozor qilinyapti ekan, sekin-sekin. Xo'sh, nimasini so'rayapti? Variant bank. Banki bor o'zini. Xolisi yopib beraman, xolisi uzib olar. Agar o'zim uzib olmasa qanchaga berasiz? 6300 deyapman, uzib oladi yo'q. 6300 uzib beraman desangiz-chi? Uzib beraman desam, 9300 gapishamiz. 9300. Xo'sh, shu turishda qancha qarzi bor aka? Nimada? Akalar, shu turishda bankdan 53 million qarzi bor ekan. Tushunarlik. Telefon nomeri aytib qo'y aka bunga. 97 lik. 873. 810. 10. Brat, buni bugun chitraga so'ragani bo'ldim, naqdiga. Yo'q, endi chiqdi. Hali so'rashmadi, qiziqishyapti sekin-sekin. Mayli, aka bozoringiz bo'lsa. Xo'sh, aka, xola, lov etamiz, egalaridan so'rab-so'rab ketaveradi. Avak sizdan mashina? YouTube'ga qo'shib qo'ying reklamaga. Yo'q. Necha yuz mashinangiz? 13. Narxi? 6.5 ming. Variant yo'q mashinangiz? Yo'q. Telefon nomeri aytmaysizmi? Charchamay. Davom etamiz, aka xonlar. Xo'sh, bozorda nima gaplar? Bozorda nima gaplar? Bozorda mana shunday turibdi. Aka, sizdan emasmi maloshning? Xo'sh, buni olganmi adashmasam? Yangisimi aka bu? Olgan, olingan. Yili bilan narxini aytib qo'y aka buni. 18 aka. 18, narxichi? 82. 82 kami bor. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90lik. 216. 87. 57 telefon raqamiga yetib qolmadi. Bozorlarda ishlaydi. Xo'sh, akalar, olganlarimni ko'rib qolyapman. Olingan bo'lsa ham narx-navosi so'rab o'tib ketdim. Amaki, mashinangiz qo'shib qo'yaymi YouTube reklamaga? Evet, amaki. Qo'shib qo'yaymi? Yo'q, sizni qo'shmayman. Yil nechasi buni? 20. Narxichi? 9200. Akalar, 9223 ishlab chiqargan. Sog' bo'ling, aka. Xo'sh, egasi yo'q buni? Egasi yo'q. Sizdan aka? Qo'shib qo'yib YouTube reklamaga. Yil necha yuz mashinangiz? Narxichi? 9700. 9700 bozoringiz bersin aka. Aka, 23900 deyapti. Qo'shib qo'yaymi aka? Qo'shib qo'yaymi aka, sizdanmi? Yil necha yuz mashinangiz? Yili necha? Ey, egasi kim buni? Mana bu. Ha, egasi bu yerda ekan akalar. Egasini hozircha yo'q, shuning uchun davom etib ketilaveradi. Xo'sh. Egalaridan so'raymiz. Xo'sh, aka, sizlar qo'shib qo'ying mashinangizni reklamaga. Qo'shaveraman. 50 nechchi mashinamiz? 18. Kraskamizchi? 34 ming yurgan. 34 ming yurgan toza. Karokmadir hali bo'la qanaqa, aka? Yangi. Yangi, xudo xolasa. Bratlar, Damas 2, Damasli qatori davom etyapmiz. Oldin ko'rinishini ko'rsatib o'tib qo'yaman. Polning holati. Xo'sh, qaniychi, salon qismiga bir o'tib qo'yaylik. Balonlarimiz, holatlari, kalpeklari bilan birga. Xo'sh, savdo bo'lmayapti aka? Xalaq bermayapmiz qilib. Savdo bo'lmayapti. Sizning ham chiqullari bor ekan, poliga bor pastda linoning qilingan. Gap isbot bilan bo'lsin endi aka. Ana aka, aytib qo'ying, yurgani qancha? 34 ming aka. Hozir probegimiz bor, gap isboti bilan. Xo'sh, tayyorlovkasi bor. Salonchi, o'tiravering aka, sizga xalaq berib qo'ymay. Bu tomon ko'rinishlari sizning chiqullari bor, orqada ham poliga bor ekan, bu yoqda ham poliga bor. Aka, lisensiyalar bor. Xo'sh, orqa ochimi? Orqa tomondan ko'rinishlari avtomashinamizni hamda ya bismillah ya qulufku. Mashina qayerdiki voy aka? Mashina Shahrixon. Shahrixonda avtomashinasi, bratlar. Xo'sh, bu tomondan polni salon qismini ko'rsatib o'taman. Holatlari, ipasda patolog chirog'i tortib qo'yishdi qoralarni. Pollarni ko'rsatib o'taman, yopiq. Toza aka. Bu tomon choklari. Narx qancha buni voy aka? 8.5 ming dollar akalar, kam ko'rsatdi bor. Xo'sh. Variant bank bormi aka mashinaga? Yo'q. Variant banklar yo'q. Telefon nomeri aytib qo'y aka. 33lik. 33lik 151 5070. 5070. Bozoringiz bersin, charchamang aka. Aka, qo'shib qo'yamizmi? Bu aka qo'shib qo'yaymi mashinangiz YouTube'ga? Yili nechchi buni? 23. Qaysi oy chiqdi aka bu? İyun. İyun. Akalar,
Yangilardan olyapmiz salon. Qancha rupaylarga bunda chiqqandan beri? 97 km. Uyga borsizlar, uydan chiqib turibdi bozorga olib kelibsizlar-da, ha? Akalar, hamma yo'q zavod ustida. Chexona mi yo'q, poliga mi yo'q, linon mi yo'q? Hech siz qo'ymagansiz aka mashinaga. Salon yarqirab yotibdi. Xo'sh, narxi qancha bir boyaga? 9800 dollar kami bor. Bugun qancha qilishdi? Har qilishyapti. Sirona saytmaysiz bitta qilganini 94 ga berdi. Balandi 94 qilishni bermadingiz, ha? Xo'sh, beraman deganingiz qancha o'zi? Beraveramiz, chaqa qo'shsa 94 ga telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90 774 6966. Bank varianti bormi yo'qmi aka mashina? To'lga naqd puliga. Bradlar to'lga shtiriga berilar ekan avtomashina. Telefon qilinaveradi. Balonlar ham mana aka 12 razmerda. Xo'sh, zavod qo'yib adashmasam. Xo'sh, aka sizga mashina qo'shib qo'yaman aka. Yillik o'z mashinamiz. Bo'ladi. Men undan oldingi mashinani aytganman. Kechasi telefon bo'lib. Yili bilan narxini aytib qo'ymayapti bu aka mashinani. 22 toza 9400. 22 toza aka xolos. Masalan loyida 9400. To'g'ri aka jon, aytsiz aytsiz qo'shib qo'yaman. Aka gapirgan paytingiz. Xo'sh, egalaridan davom etamiz, so'rab. Amaki qo'shib qo'yay mashinangiz YouTube'ga reklama qilib qo'yaymi? Bo'ladi. Yili necha mashinamiz? 2015 bradlar mana va nihoyat tepaga chiqqanimiz sari уже mana yosh katlardan chiqyapti avtomashinalarni 2015 yil ishlab chiqarilgan malochni malonlari ko'rsatib qo'yamiz 12 razmerda menimcha 4 tasi bir qilaman aka mashinani 4 ta balon bir qil yaxshi holatda xo'sh mosi yaxshi karobka mosi yaxshi yana aytoring ma'lumotlar nimalar yaxshi kraskasi yo'q hisobda toza rektopka qiladigan rektopkasi bor bitta joyda probegimiz qancha Aka, probegimiz 300 adashmasam, motor ochilmagan. 346 000 probegimiz bor. Motor qilinmagan, motor qilinmagan, ochilmadi. Polig bor, linoning bor. Eshik holatlarimiz yappa yaxshi holatda. Xo'sh, bu tomon ko'rinishlari, patoloy qismlarini ko'rsatib o'taman. Mashina qayerda kiydim aka? Paxtobodda avtomashinasi. Xo'sh, aka, 2015 kraska toza, malochni, paxtobodda mashinasi 346 000 yurgan. Ana, orqa tomondan polni salom. Pollarimiz ko'rsatib o'taman. Yaxshi holatda. Most korobka hada o'yla zo'r deb aytdi sotuvchi tomonidan. Ye, yopilmayapti bu. Yaxshi. Narx navosini endi bir aytib qo'ying endi amaki buni. 7000 kam bor. 7000 dollar kam bor. Variant bor manjonga? Qancha bilan chiqadi? 3000. Uy, ana bo'lmasam, bratlar, uy, hurmatli zo'r bozor kanali radio bratlari. 2015 sizlarga 3000 dollar bilan topib qo'yin akalar. Xudo xolasa, eng arzonga variant chiqadigan mashina bo'lyapti. 3000 dollarlardan Damas'ki avtomashinamiz bu akamizdan. Xo'sh, amaki, 6 oydan 1 yilgacha kelishilaveradi 3000 dollar bilan, ha? 6 oydan 1 yilgacha kelishilaveradi. Mashina berishim kerak. Ha, akamiz ham beradigan joy bor ekan. 3000 bersam, qolganini keyin bersa bo'laveradi. Qolgan berib olasiz. O'lim nomida. O'zingiz o'lingiz nomida. Bo'lma, tembul dehqonlarda. Ye, dehqonlarga variant berarganda. Akalar, mana dehqonlarga variant beryapti, sekin-sekin. Mindagi odamga beramiz-da. Minarmonga, olarmonga berilyapti. Xo'sh, bugun qancha qilishdi? Eng ko'pida amaki bozorda. 6000 so'radi. 6000 so'rashdi bermadilar, ha? Akalar 6 so'raldi bermadi. Telefon nomer amaki? Telefon nomer nechigindi bilmayman. Nechidan keladi 150? Ey, bitta hamda tanishingiz nomeri yo'qmi ash Telegramda? Hozir. O'g'lingizmi, jiyaningizmi nomerini beravering. Agar o'g'lining nomerlari 99 lik, ha? 99 lik 079 09 04 telefon nomerlariga telefon qilaveradi. Bozorga yo'lsinam aka. O'g'lingiz, o'g'lim deb qo'ygansiz. Ashu o'g'lining nomiga aka xolalar bu avtomashina telefon qilinaveradi. Charchamayman amaki, bozoringiz bersin. Xo'sh, boyga qo'shib qo'yaymi? Yilimiz nechchi buni? 22-yil ishlab chiqarilgan ekan. Ko'rinishlari kraska. To'p ketmi, rektopka ham yo'qmi? Ana bo'lmasam, akalar, petnor rektopka ham yo'q. 22 toza deyilyapti. Probegimiz qancha? 54. 54. Yurmagan nima deysiz, yaxshi. Akalar, probegimiz 54 ming ekan. Tayrovkasi bor ekan, shunkalar. Qipta bo'lni, ha? Patologchi? Yo'q. Patologdan tashqari, pulni aka xonlar shunga bo'lingan ekan. Xo'sh, salon qismi, sidinida chexollar o'rtasida yo'q, oxirida bor. Hamda boshida ham chexol yo'q ekan bunda. Polig bor, linoning bor. Eshik holatlarimiz chiroyli qilib ko'zga tortib qo'yishdi. 54 ming probegimiz gap isboti bilan. Xo'sh, korobka, motor, xadavoy boy aka. Hamma yo'q toza, ha? Korobka, motor, xadavoylarga. Nimasi bor? Hozir tamizda qirib netayotgan joyi bormi-kin? Men bola poligi ham bor ekan orqa tomonda ikkita. Qanichi? Akalar, mana shu yerda. Ha. Jepchi qopdi bu, ha?
Toza hisobiga kirsa kerak bu aka. Prosta. Yosh bolalar bilan urib chaqib qo'yganmi yo? Zanevit kameralari bor. Nima yo'qmi? Registrator bor. Registrator bor-a? Agar video registratorimiz bor ekan, orqada Zanevit kameralarimizgacha bor. Oldisida ham yo'qmi? Oldida ham bor. Oldi, oldi orqalar ekan-da, ha? Agar video registrator oldi orqaladi. Bitta ochib beringmi uni? Xo'sh, bu tomon yon boshlari, shuni eslatib qo'yaki. Balonlari yangi uka ol deyapti, charmxo 4tasi bir xil kalpeklari bilan bor. Xo'sh, 13. Elektromobil Spark'ga o'xshaydigani bor deyapti bu yerda nimada? Bu mikrofonda ash tomonga ham o'tamiz. Iminnashi elektromobil Spark'ga o'xshaydiganidan so'ng ko'ramiz. Hozircha akalar Damas'ni ko'rib turamiz. Xo'sh, mashinaga yerdik bu aka bu. Andijondagi kalp ketib qopti sherigimda. Kalp sherigida ketib qopti. Andijondagi variant banki qanaqa aka buni? 5000 dollar chiqaveramiz. 5000 dollar bilan chiqadi, ha? 6 oygacha aka? 6 oy uzoq. Uzoq akalar 6 oygacha 5000 dollar bilan variantga chiqarib beraman deyilyapti. Shtiriga qancha bu? 9000 kamroq. 9000 dollar kamroq. Qancha qilishdi bugun bozor? Hali bozor qilinmadi. Hali qilinmadi. Telefon nomeri aytib qo'yaki unda. 97 990 4949. Bozor bilan charchamay aka. Telegram ham bor. Akalar Telegram'i ham, telefon nomeriga ham telefon qilaman. Aka qo'shib beramiz buni. Yil necha mashinangiz o'zi? 19. Narxchi? 8.5. 8.5 bozoringiz bersin aka. Bratlar 19 8.5 mingdan o'tib beraman deyilyapti, telefon qilinaveradi. Xo'sh, qo'shib qo'yaymi aka buni? Qo'shib qo'yaymi hoj aka? Yo'q. Yil necha o'zi mashinalar? 2020 bu. 20 bu. Narxchi? Narx 8.5. 8.5 bozor bo'lyaptimi aka? Xo'p, bozorlar bersin. Akalar bozor bo'lyapti ekan mashinamiz. Egasi buni ichida yo'q. Akalar sizlardan emasmi bu? Egalari yo'q, egalari yo'q. Boyga sizdanmi bu? Qo'shib qo'yaymi? Qo'shib qo'y. Necha mashinamiz? Qo'shib qo'y. 23, 24mi? Ye, qanichi? Qancha buni probeg? 22 km-mi? Xo'sh, akalar. Ol tomonda ko'rinishlarimiz 23. Qaysi oydan aka bu? Kecha chiqibdi. Bu tomon ko'rinishlari 12 razmerlari Zavodskiy balon. Ko'rib qo'yasizlar. Endi Fanaskilda akalar yangi mashina. O'zi hamma yo'g'i nimada idealda yarqirab yotibdi. Kalpeklar turibdi ana bratlar. Mana kalpeklari bilan kulchlar bilan polni chiqilgan. Probegimiz 22 km. Salonlarimiz ko'rinishlari. Aka buni kecha o'zingiz olib keldingiz salondan. Qanaqa shot berilmayaptimi kecha? Yo'q. Shot berilmayapti. Faqat mashina taqatyapti. Eski topshirayotganlar. Xo'sh. Narx qancha aka buni yangini? 10000 dollar kamba. Bozor qilishdi buni bugun? 95 ga beraman. 95 ga bermayapti. Narx variant bank varianti bormi? Variantga 5000 tepasida bo'lsa beramiz. Agarlar variant berar ekan 5000 dollar tepasida xudo xolasa telefon qilinaveradi. 2 oygachami? Qolgan 2 oy ichida uzib yuborish kerak ekanda. Yaxshi, bratlar variantga 5000 dollar berar ekan faqat 2 oyga. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 91 608 18. 91 608 17 18 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Bozoringiz bersin aka, charchamang. Xo'sh, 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 Damas labu. Aka sizlardan emasmi bu? Xo'sh, qo'ying aka buni. Yil necha mashinangiz? 22. Kraskachi? Toza. Xo'sh, aka 22-yil ishlab chiqaribdi, kraskamiz toza ekan. Probegimiz qancha bor ekan? 20 ming yuribdi. Tayrovkamiz bor ekan. Nimachi? Shumkachi? Shumkasi yo'qmi? Shumkalari yo'q. Ya bismillah, qancha kelar bu tomon? Gap spoti bilan mana 20 ming probegimiz bor. Salon qismi linoleum qilinibdi, sigir chixollar yo'q. Poliga ham yo'q ekan. Xo'sh, eshiklarni olib qo'yaman bir qator ko'rinishini. Mashina qayerdiki boy aka? Akalar balonlarimiz 4tasi bir xil kalpeklari bilan bor. Mashina tirikchilik akalar, tonirovkasi bor. Paxtavotniki. Sekin nafar usta puli sanaladi. Domon ko'rinishlari. Poli yarqirab yotibdi. Narxi qancha buni boy aka? 97 ozgina kam. 9700 dollar ekan, xolar kam ko'rsatdi bor. Qancha qilishdi buni bugun bozor? Yo'q, endi bozor endi ochildi. Endi qilinyapti. Narxini ham qo'y. Xo'sh, bunichi? Buni 22-47 ming. 22-yil akalar 47 ming yurgan. Xo'sh, kraskachi bunda? Bunisi ham toppa toza ekan aka, xolar kraskasi. Salon qismini ko'rsatib o'taman. Shumka bo'lgan ekan oldinroq. Atak shumka atagi ham ochilyapti. Yapti yaxshi holatda. Probegi qancha dedingiz bunga? 47 ming probegi bor. Mashinangiz variant banki bormi mashinalaringiz? Faqat shtiriga. Bu qancha bo'lishi?
9 yani mi az yine kendim. 9500 kem köstü bor. Telefon numarası atıp koyun. 90'lı. 216. 216. 0405. 0405. Bu sizden gelin. Yani iki de var. Bu olar ama. Bu arada malumat atıp koyun günde ama ki. 22 manazı. Bu 23. 3 mi yürüyen? 3 mi yürüyen? Maşist tayarlan gene bunları. Hemen o tayar. Ötken bazarım hap çıkmadı lan tayarlan gene halatta maşlarda hap çıkılgen. Nerede kaç et yapsak ki bunu? Bunu 10.700 az gene kendim var. 10.700 kendim köstü var. Kaç soru şey yaptınız bunu bugün bazar? 10.200 gene akıl işte. 10.200 gece akıl işte. Maşinle fakat nakit bulgu beresler he. Var etki bir silah oradı leken oldum bana ki. Bana oltu oya geçe. Leken bir miyiz lara? Ya bir yap. Bittik de çıkarttıralım. Bittik de çıkarttıralım. Vaziyet yakarak. Vaziyet yakarak. Hoş ki hangisi? Nerede? 18. 18 he. 18 220 yürüyen kiraz kes tozu. 220 yürüyen kiraz kes tozu. 7600 az yine kem var. 7600 kem köstü var. Var etki bir miyiz maçını sana? Hulusi bugün yok gene. Var etki benim adına maçtıyız. Telefon numarası açık koyun. Hake 2018 o günümce. Salon kısmı hakeler. Sizinle hemen yapıyorlar koç. Lino'nun klingen hakelindeyken. Pollarımız. Ben hakeler 2018'li polu. Hem de bu tamam çok yarı. Telefon numarası açık koyun polu. Akalar salon kısmını göstereyim ben. Lino'nun bor. Bu tamam görünüşleri. 221 bin prebekimiz bor. Hoş. Oldu sizlerden ama geldim de maşını. Çünkü numarası açık koyun. Telefon boşu? Kanı mı akı? Bilmiyorum ben demezsin mi? Kanı? Gel telefon numarası. 90'lı. 216-0405. 216-0405 telefon rakamları. Telefon kullanırdı. Bazarız ben çarşıma akı. Oğlunuz gayetmeyin telefon numarası. Bilmedi ki ne oğlunuz? Ha şehriniz gayetmeyin. Hoş. Bıraklar. Doğum etmemiz. Anlıca hafta içinde bazarızdan. Damaslardan. Egelerden sorup sorup getiriyoruz. Benim çakak oğullar tepeye karıp getiriyoruz. Bunlar da ogen ben. Bunlar da ogen ben. Hoş. Bu tamam ki. Bunlar da peşte ogen ben. Ama gelinlerden sorayım. Arkadaşlar sizlerden mi maşına? Hoş geldin. Hoş geldin bana. Yine ne çıkıyor ki maşına? 24 çıktı. 24 gece çıktı mı? Uy anne bana sana. Ege, uyuz namazı çıktı değil mi maşına? Nerede kaç bunu? 38 yaptı. 38 kemi var. Yaxşı. Şu yaptı ki ne ki? Sekine damaslarda, yengilerde değil mi? Pazarlar versin ki. Gece şut vermeye ki ne ki? Bunu maddiler mi? Bunmadı? Salonda? Topalın yok mu? Kimin oğlu değil mi? Akeler doğan metamız egelerden sorup sorup. Ursayi Cihan bu akene aldım maşınlarında o gelmiş. Bu yas bora kem akeler. Hoş beğen YouTube kereklamak. Sizlerden mi bu? Bilmiyorum İslam gibi bilen narhını. Yeni narhını bilişmeydi. Bu ne megası yok ha? Ne megası yok. Sizlerden mi akem bu? Hoş beğen YouTube kereklamak. Öyle gel. Yeni ne çöz maşınıyız? Yeni var narhçı. 86 gibi elimizde iş yapıyor ki olur. 20 haber. Veremiz. Kaç adet veresin? Ümdü ne mutlu veresinler he? Veren 86. Telefon numarası atmayasın mı? Adamız. Haydi. Haydi. 12 lazım ki olur. Balonlarımızı yapmayan ya. Tuttası bırakın. Tanrı ofkası var ki. Şunun gası yok maşinlerimizi. Prebiyeleri 175.061 kilometre. Lino'nun kılınken. Sizinle de çikolar yok. Bu tamamlar polini yapmayalım. Çokolatta. Yaş. Toza dese bu ne? Kullus, hemen cahaya. Telefon numarası atıp beyin. Anaka, Cemal Bey. Telefon izi. Kan, Cemal'dan ne ki? Telefon numarası koyarsın ama şuna ki? 90'lı. 541. 541. 50-57. 50-57. Var ya da banki yok mu şuna? Yok, nakka. Dur geçtirek ya. Kaç yüz benim adı geliniz? Geliştirin benimle var. Atıp beyin, o tanın arka kaçı koyuyorsunuz? 8 yani kendim var koyacağımız 8100 kadar yandı ahır. Akeler toçka 8100 kullasa bazarlar versin çarşı merke. Akeler devam edemiz yegelerden sorup sorup. Hoş. Akeler hoş koyuyor maşınıyız rupu 3 kere eklemek. Elin netçi maşınıyız akeler. 2014. 2014. Prebek 500 kere var mı? Doğru görüyor yapalım. Akeler 2014. Kiraz kaç akeler bunda? Kiraz şu eşiği de az gene var. Netkelen oldu. Bir gizli koyacağımız. Maşı eşiği değil mi? Akeler maşı eşiğimizde kiraz kağımız var. Kalkan coy toz ağıt akeler. Bakın cahit toza 2014 yılı işler çıkardı genelken 521 bin prebegimiz var. Dekkonlardan sömü yıkılı yapan temin bölü. Ege varent veresler mi dekkonlu maşinasını? Yok. Fakat nakti gel mi? Hoş kanici salon numara yaptı şimdi. Poli gibi varken lonim kılıntı sinyamızda çi kolları var. Hamdi kolatı. Oldu ona hem poliklerimiz var. Most kanak ake bunu? Most karabge hadavuylar kanakı? Bir kol milyon yanak ake.
o'zining dalasini nomida. Motor rasxodlari yo'q aka ish qilib. Motor rasxodlarimiz yo'q hamda bu tomon ko'rinishlari. Polni ko'rsatib o'taman desam yopiq ekan. Orqa tomondan polning salon qismi. Mashina qayerdiki boy aka? Asakan avtomashinasi. Xo'sh, narxi? 6800 dollar kami bor. Variant bank. Naqdiga. Bank qo'rishlari mumkin, lekin o'zlari nomlariga bank orqali, akalar bank orqali olishlari mumkin ekan. I varianti yo'q. Banki bor, naqd pulga beriladi. Beraman deganingiz qancha? 66'ga beramizda. 66 akalar o'zlarini. 66 o'zlarini ko'ngillarga nima qilib qo'yganlar, beraman deb qo'yganlar. Telefon nomeri aka? 93li 156 0510. Bozor bo'lchasi aka. Hurmatli obunachilar, Zo'r bozor 2 kanal rabmi ibratlari. Akaxonlar, akalar bu yo'lda bo'lsa Andijon avtomashina bozoridan polni syomkalarni qildi akalar. Videoga like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lsinlar. Sizlar bilan bugun Muhammad Ali bo'ldi akalar. Ko'rganda ko'rishguncha deb qo'yamiz. Sog' bo'lasizlar. Reklamaga akalar oldindan uzr, reklama tirikchilik. Reklamani puliga mana bugun Andijon mashina bozoriga keldim. Ertaga Farg'onaga boraman, ertasiga Namanganga boraman akaxonlar. Shuncha ayb ki bir yumaysizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.